Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kuyov keldi. Yur, Zahirani uchrashtiramiz. Shu ko'cha oxirida bir qarindoshim xizmatkorlik qiladi. Bugun villasida hech kim yo'qmish. Uchovi xonadonni o'g'rincha tark etib, yo'lakdan shoshilib ketayotganlarida muyulishda turgan qora mashina ham joydan qo'zg'aldi. Tez fursatda boshiga qanday ko'rguliklar tushishini bilmagan Taslima Zahiraga ko'z tashladi. Telba qiz ayyorona kulimsirab, yuzini tezda harir hijob bilan to'sdi va ko'z qisib qo'ydi. Sora shu zahoti yo'q, xo'jayinning telba qizini siltab tashladi va Taslimaga dedi: "Ildam yur, tezroq yetaylik. U anavi villa. Bu qizga bir boq, hozirdan nag'masini boshladi. Afandim, ostonadan xatlasa oyog'ini urib sindiringlar deb ijozat etmişlar. Omad ketsa qo'limizdan boshimizni dor kutmish. Unday bo'lsa orqaga qaytaylik", dedi Taslima qo'rqibsa. "Yo'q, ishni puxta reja etganman. Kuyov yolg'iz emas. Onasi ham kelajak. Bir yo'la ishni shunday bitirmak darkorki, umr savdosiga so'roqsiz bosh qo'shganimiz uchun Masrur afandi jazolamasin. Kuyov topsak jazo yo'q. Onaga ham Zahira yoqacak. Ko'nglim sezadir. Ayyormanmi? Lekin bas, hech bir so'zingni eshitmayajakman. Sendek qo'rqoq qizni umrim bino bo'lib ko'rmaganman. Soraning Qohira yo Dubayda umr kechirayotgani uni bevatan, darbadar ko'rsatardi. Endi esa xo'jayinining telba qiziga qaltis yo'l bilan go'yoki qo'shmachilik qilgandek kuyov topmoqda va kechagina ishga olingan puf demasdanoq uchib ketgulik tajribasiga qizni ham qo'shib oldi. Tezroq yursanglarchi, ildamladi u. Haligi mashina shitob bilan o'tib, ancha narida sekinlashdi. Shu qadar sekinlashdiki, yuryaptimi, to'xtadimi, bilib bo'lmasdi. La'natlar o'lsin, qarg'adi Sora jig'i biron bo'lib. Mashinani ko'rib, Soraning tusi o'zgarganini payqagan Taslima pushaymon bo'la boshladi. Yur desa yuraveradimi? To'xtang. Xo'jayinga xiyonat qilyapmiz demaydimi? Zahira esa shod xurram. U hatto Sora qarg'aganda ham zavq shavqqa to'lib toshdi. Nargi sohilga o'tmaymiz, dedi xizmatkor ko'chaning mashina turgan tomoniga imo qilib. To'g'riga ketaveramiz. So'ngra yana qarg'andi. Alloh qahr etsin. Biroq mashinaning to'g'risiga yetganlarida ko'chaning xuddi o'sha mashina turgan tomonidagi hovlining to'q qizil eshigi ochilib, hijobli xotin ko'rindi. "Sara, Sara!" chaqira boshladi u. Butun Dubayni boshiga ko'tarmish. G'ijindi Sara debsini. Eshak ham bunchalik hangramaydi. "Ey ul, boz ustiga ayolmisha?" "Baqirmay ul!" qarg'adi Sara. Keyin yetaklashib yo'lni kesib o'ttilar-da, yuqorisi naqshinkor panjarali darvozadan hovliga kirishdi. Dubayda chim urf ekan chog'i, janob Masrur hovlisidagi singari butun atrof ko'klamzor edi. Faqat farqli o'laroq katta-katta sarg'ish tuvaklarga ham daraxtsimon gullar o'tkazilgan. Toshplita sahnlarga, uyning tashqi burchaklariga imorat nihoyatda serburchak edi. Did bilan joylashtirib chiqilgan. Ikki tanish xizmatkor turk tilida adabada aytisha boshladi. "Nega tomog'ingni yirtib baqirasan, behayo? Xo'jayiningning qiziga o'xshab, nega boshing oqqan tomonga ketyapsan?" Savolni savol bilan qarshiladi mezbon xizmatkor. "Ko'chada mashina turibdi. Ichidagi shubhali erkaklar menga yoqmadi." "Hali erkaklarga qarab yurasanmi? Voy voy, qariganingda bunaqa qilig'ing borligini bilmagan ekanman. Avval doya bo'lganman. Men g'assol edim." "Bas", qichqirdi Sora. "O'tgan hafta izimga tushishdi. Bir ojizani tug'dirib bering deb bir siqim pul tutqazishdi. Bitta murda bor. Hech kimga bildirmay yuvib kafanlab berasan deyishganda holingni ko'rardim. Doya bo'lganimda tug'dirardim. Tug'dir, nega tug'dirmaysan? Jinni, ular muhojir qizni yashirincha tug'dirish kerakligini amr etganlarini nahotki tushunmasang. Dubay zindonida boshim chirishini aslo istamayman. Abort, yashirin doyalik, fohishaxona foydasiga xizmat qilish, bular jonimga tekkan.
Yo Alloh, o'zing panohingda asra. Soraga hamisha qiyin. Ko'zlari o'ynadi xizmatkorning. Oy kuni yetgan bo'lsa ham mayli. Ularning bari dahshat. Doyalikka emas, qassoblikka majburlashmoqchi. Ming-ming la'nat ularga. Politsiyaga ayt, faqat bu yerdan chiqib ketganingdan so'ng sendan yana bir iltimos. Meni ko'rganingda didiyo qilaverma. O'rganib qolasan. Avval shunaqa ish qilganman. Endi ularga qo'shilib, men ham asfalasofilinga qulashni istamayman. Didiyo emish. Aytganday, hozir eshik qoqsa ochma. Ha demay, meni so'rab qo'ng'iroq qilishadi. Sening baqiroqlik sharofating bilan bu yerga kirganimizni ko'rib qolishdi. Shu payt chindan ham qo'ng'iroq bong urib, ikkalasi sapchib tushishdi. Ichkariga berkinmoq lozim edi. V shaklidagi binoning ikki qanoti o'rtasi katta sahnli balkon bo'lib, tagi oshxona edi. Chopqillab oshxonaga kirishgach, xizmatkor xotin yuziga hijob tutib, piyoladek ko'zlariga vajohatli tus berdi. "Kunini ko'rsataman," dedi u. "Biroq meni kechir. O'zmos qiziqish uyg'ondi. Ana bu qiz uchun qancha taklif qilishdi? 15 ming dirham, 20 ming, a? Qanaqa pullar haqida o'ylab qolding, daf bo'lgur?" tutoqdi Sora. "Menga qo'shilib, sen ham dorda likkillab turishing kimga foyda? Muloyimgina qilib jo'natib yubor. Boshimni baloga qo'yma. Bor." Ko'cha eshik ochilganda bo'g'irsoqdek ayol ko'rindi. U jilmayib nimadir dedi. Bunga javoban xizmatkor xotin ko'chaga alangladi. Keyin mehmonni boshlab kirib, uzoqdan turk tilida shang'illadi. "Sara, kelinni qaynonasi kelyapti. U Zairani berkitishni so'rayotgandi. Ammo buning hojati yo'q edi. Bo'lajak kelinning o'zi ham xohlamasdi albatta. Bunday uchrashuvni Zaira ehtimol ming kecha kunduz kutgandi." Oynavand eshik sassiz ochilib, sovchi ostona xatladi. Xatladi-yu, Taslimaga ko'zi tushib to'xtadi. "Shumi?" so'radi xizmatkordan arab tilida. "Yo'q, bu cho'risi," deb javob berdi xizmatkor. "Kelin yonidagisi." "Yonidagisi? Xuddi aksincha deysan kishi." Ayol divanga ajablanib o'tirib, Zairaga yeb qo'ygudek tikildi. "O'g'lim senga uylanmoqchi, rozimisan?" "O'zi ham hozir kelib qoladi." "Ona, avval o'zingiz kiring. Men biroz nafas rostlab olay," dedi. "Bilamanki, u senga sovg'a qidiryapti. Juda tarbiyali, hayoli bolada." Zaira iljayib bosh egdi. So'ngra yalt etib bo'lajak qaynonasiga boqdi. "To'yim bo'lsa yaxshi edi," deb boshini ham qildi. "Betga chopar emasman-u," dedi ayol. "Ammo ochiq gaplashishni yoqtiraman. Sen kasalsan, o'g'lim ham. Biz shu savdoga rozi bo'lib, ikkovingning boshingni qovushtirmoqchimiz. Alloh orzu niyatlarimizni ro'yobga chiqarsa, sog'ayib ham ketasizlar." Bunga javoban Zaira avval Soraga, keyin Taslimaga ko'z tashladi. Aftidan u nima deb javob berish kerakligini so'ramoqchi edi. Taslima taqdir savdosi oson va sovuq qonlik ila hal etilganini tushuna, nigohini olib qochdi va yana shuni sezdiki, bu qizni kelin qilishdan maqsad boylik edi. Janob Masrur telba qiziga xaridor chiqsa, albatta hech kimni quruq qo'ymasdi. Qudalarniki muqarrar. Pul bir yo'la mehr, sevgi, obro' kabi mavhum qiyofalarga kirib, ongu shuurlarda kezib yurardi. "U qayerdan kelgan?" deb sovchi Taslimaga ko'z qirini tashladi. "Xorijdan," javob berdi Sora. "Xorijdan ekanini bilib bo'ldim. Birorta yomonning uyidan qochib, janob Masrurning xonadoniga o'zini pok ko'rsatib kirib olgan shekilli. Chiroyli va yosh ekan. Ha, bundaylarning xushtorlari ko'p. Ota-onasi ham chet elga indamay jo'natibdimi? Demak, bir nimasi borligi aniq. Kim o'z qo'zichog'ini bo'rilar kezib yurgan yaylovga qo'yib yuboradi deysiz?" "Uzr, u iymonli va iffatli qiz," dedi Sora. "Bu qiz bir imo bilan qarmoqqa tushadiganga o'xshaydi. Kallam bilan ont ichaman." Boshiga nuqida ayol. Sora o'yladi. Gapining tuziga qaraganda, u fohisha va yengiltaklardan o'n chandon nafratlanadi.
boshim baloga qolmasin deya darhol gapning uchini chiqarishga ahd qildi. Zaira, iltimos, taslima ikkoving boshqa xonaga chiqib tursalaring. Sovchiga qarab uzrxoh iljaydi. Xonim, biz oddiy xizmatkormiz. Bu uy ham janob Masrurniki emas. Yashirincha uchrashuv uchun shu yerni tanladim. Xizmatkori o'zimning tanishim. Xullas, bo'ynimdagi mas'uliyat juda katta. Zaira, sizga yoqqan bo'lsa, uyga rasmiy ravishda sovchilikka borasiz degan umiddaman.